Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan kitob o'qish loyihamizni davom ettiramiz. Bugungi kelgan mavzuyimiz. Hop, bugungi kelgan mavzuyimiz Sara says no deb nomlanadi, ya'ni Sara yo'q deb yo'q deydi deb nomlanadi. Hop, boshlaymiz bo'lmasa. Welcome to Middletown. It's Monday morning. Everybody is at the market. The market is busy. Middletownga xush kelibsiz. Middletown shu joy nomi. It's Monday morning. Bugun dushanba tong. Everybody is at the market. Hamma bozorda. The market is busy. Bozor gavjum. Bozor hamma bilan to'la, ya'ni hamma o'z ishi bilan band degandek ma'no aytyapti. Today there is a new man at the market. His name is Mr. Fruit. His daughter is helping him. Her name is Sarah. Bugun bozorda yangi kishi bor. There is a new man at the market. His name is Mr. Fruit. Uning oti Mr. Fruit. Uni qizi, his daughter, daughter qiz degan, is helping him, unga yordam beryapti. Her name is Sarah. Uni ismi Sarah. Good morning, Mr. Fruit says to everybody. Mr. Fruit hammaga xayrli tong deb aytib chiqayotgan ekan. Fruit is fresh, my fruit is cheap. Mana mevam svezhiy, ya'ni nima desa bo'ladi? Mana o'zbekchasiga svezhiy, hop, yangi desa bo'ladi, yangi. Hop, my fruit is cheap. Mana mevam arzon deyapti. Mr. Fruit is polite. He's friendly. Mr. Fruit odobli kishi ekan. U keyin hamma bilan do'stona munosabatda bo'lar ekan. He's friendly. Friendly degan shu do'stona munosabatda bo'ladi. Everybody likes Mr. Fruit. Hamma Mr. Fruitni yoqtirar ekan. What a nice man they say. Ular qanday ham ajoyib kishi deb aytishar ekan. Everybody likes his daughter. Hamma uni qizini yoqtirar ekan. What a nice girl they say. Qanday ham ajoyib qiz deb aytishar ekan ular. Hop, endi keyingi betga o'tamiz. A school boy asks for 1 kilo of apples. Bir shu maktab o'quvchisi 1 kilo olma so'rabdi. Mr. Fruit puts some apples on the scales. Mr. Fruit ba'zi olmalarni taroziga qo'yibdi. The scales show 1 kilo and 100 grams. Taroz 1 kilo yu 100 gram ko'rsatayotgan ekan. Mr. Fruit takes one apple away. Now, the scales show 900 grams. Mr. Fruit bitta olmani olib qopdi. Bitta olmani olib qo'ydi. Endi 1100 gram bo'lib ketgani uchun bitta olmani olgan. Takes away degani o'sha qattandir nimadir olib bu yoqqa olib qo'yish. Now, the scales show 900 grams. Endi taroz 900 gram ko'rsatayotgan ekan. But Mr. Fruit says 1 kilo of apples $1. He takes $1 from the school boy. Lekin Mr. Fruit 1 kilo olma mana deb keyin 1 dollar talab qildi. Keyin u 1 dollarni o'sha boladan oldi. Sara is watching her father. She sees everything. Sara bu holatda, ya'ni otasini kuzatib turgan ekan va hamma narsani ko'ribdi. A young woman asks for 2 kilos of oranges. Bitta yosh ayol 2 kilo apelsin so'rabdi. Mr. Fruit puts some oranges on the scales. Mr. Fruit bo'lsa, ba'zi bir oranglarni taroziga qo'ydi. Scales show 2 kilos and 200 grams. Tarozi 2 kilo yu 200 gram ko'rsatdi. Mr. Fruit takes one orange away. Mr. Fruit bitta apelsinni olib qo'yibdi. Now the scales show 1 kilo and 800 grams. Endi bo'lsa, tarozi 1 kilo yu 800 gram ko'rsatayotgan ekan. But Mr. Fruit says 2 kilos of 2 kilos of orange, $2. He takes $2 from the woman. Ammo Mr. Fruit, mana 2 kilo apelsin, $2 sizdan deb so'rabdi. Shunda keyin $2 o'sha yosh ayoldan olibdi. Sara sees everything. Sara bu holatlarni hammasini ko'rib turgan ekan. Hop, keyingi betga o'tamiz. It's Monday evening. Sara's father is counting his money. She is happy, but Sara is not happy. She is angry. Bugun dushanba. Dushanba kechasi. Dushanba kechasi. Sarani otasi pullarni sanayotgan edi. U xursand, baxtiyor. Ammo Sara bundan xursand emas. Uni jahli chiqqan. Endi mana bu otasi pullarni sanab o'tiribdi. Endi orasida bilan o'rtasida suhbat ketyapti. Father, you must sell the correct weight. You mustn't cheat our customers. Ota, siz to'g'ri miqdordagi narsani sotishingiz kerak deyapti. Ya'ni to'g'ri vaznli narsani sotishingiz kerak deyapti. Tarozidan xuddiki urmasligingiz kerak. To'g'ri hajmdagisini sotishingiz kerak deyapti. Chunki u 100 gram urib qo'yatdi-yu. You mustn't cheat our customers. Siz
bizani mijozlarimizga xiyla ishlatmasligingiz kerak deyapti. Bizani mijozlarimiz kambag'al. Our customers are poor. Poor degani kambag'al. But we are poor too, Sara. Ammo biz ham kambag'almiz, Sara debdi. My life is dead. My wife is dead. Meni xotinim o'lgan. You have no mother. Seni onang yo'q. I have no sons. Meni farzandlarim yo'q. You have no brothers. Ya'ni shu farzandlarim yo'q degan o'g'il farzandlarim yo'q deyapti-da. You have no brothers. Sani aka-ukalaring yo'q. You must make money. Biz pul ishlashimiz kerak, Sara. Bu hayot debdi. That's life. I don't want to work at the market, father. Men bozorda ishlashni xohlamayman, ota debdi. You must work at the market. We must leave, Sara. We must eat. You are a child. Sara, sam o'sha bozorda ishlashing kerak. Biz yashashimiz kerak. Biz yeyishimiz kerak. Sen bolasan. Sen you don't understand business. Sen business tushunmaysan. You are a woman. Sen ayol kishisan. Women don't understand business. That's life, Sara. Ayol kishi business tushunmaydi. Bu hayot, Sara, debdi-da otasi. Endi keyingi qismga, keyingi betga o'tamiz, to'g'rimi? Hop, it's Tuesday morning. Bu seshanba kuni tongi. Today Sara's father is selling the correct weight. He is honest. He takes the correct money. Bugun Sara'ning otasi to'g'ri miqdordagi to'g'ri miqdorda odamlarga shu mahsulotni sotayotgan ekan. He is honest. U halol ishlayapti. He takes the correct money. U to'g'ri shu halol pulni olyapti. Ya'ni hech qanaqa, misol uchun 100 gram urib qolib olmayapti-da pulni. O'sha anaqaga miqdoriga teng miqdorda beryapti. Sara is happy. Today she is proud of her father. Sara bundan xursand. Bugun u otasidan faxrlanyapti. The customers are happy too. Mijozlar ham xursand. They buy a lot of fruit. Your fruit is cheap and fresh, they say. Ular ko'p meva sotib olishyapti. Sizni mevangiz arzon va yangi deb ular aytishayotgan ekan. But in the afternoon, ammo abitdan so'ng some customers come back, they are angry. Ba'zi mijozlar qaytib kelib, ular qaytib kelishibdi. Ular jahli ligisi chiqqan holatda qaytib kelishdi. An old man brings back some apples. Bitta qari kishi ba'zi olmalarni olib kelibdi. One of his apples is bad. Ularni olmalaridan bittasi yomon bo'lib qolgan ekan, yomon ekan-da. A girl brings some oranges. Bitta qiz ba'zi apelsinlarni olib kelibdi. One of her oranges is bad. Uni apelsinlardan bittasi yomon bo'lib qolgan ekan. A woman brings back some bananas. Bitta ayol kishi ba'zi bananlarni olib keldi. One of her bananas is bad. It's black and full of worms. Uni bananlaridan bittasi yomon bo'lib qolgan ekan. It's black. U qora, qorayib, i keyin yara qurtligi to'lib ketgan ekan. A full of worms. Worms degani qurt. Look, Mr. Fruit. Your fruit is not fresh today. We want our money back. Mr. Fruit, qarang, sizni mevangiz bugun yangi emas. Bizga pulimizni qaytarib bering, deyapti. We want our money back. Ma'ni o'zimizni pulimizni qaytarib bering, deyapti. But Mr. Fruit doesn't listen. He doesn't give them any money. Ammo Mr. Fruit buni eshitmasdan ularga pul, hech qanday pulni bermapti. Ya'ni quloq solmagan-da, pulni qaytarib bermagan. You are dishonest, father, says Sara. You are cheating the customers. I don't want to work for you. Siz ya'ni to'g'ri so'z, halol inson emassiz, debdi otasiga. Siz halol inson emassiz, ota, debdi. Sara shunaqa debdi. You are cheating the customers. Siz mijozlarga xiyla ishlatyapsiz. I don't want to work for you. Sizga ishlashni xohlamayman. I don't want to work at the market. Marketda, ya'ni bozorda ishlashni xohlamayman. But you must work must work for me. Uzr, do'stlar. Sara says her father. Ammo sen men uchun ishlashing kerak. I have no family. I have no wife and sons. Mani oilam yo'q. Xotinim yo'q. O'g'il bola farzandlarim yo'q. Children must help their parents. Farzandlar ota-onasiga yordam berish kerak. You are my daughter. Sen mani qizimsan, Sara. You must work for me. Men uchun ishlashing kerak. Bu hayot, debdi. No, father, says Sara. I don't want to clean your house. I want to leave home. Yo'q, ota. Men sizni uyingizni tozalamayman. Tozalamoqchi emasman. Men uyni tark etmoqchiman. Leave degani tark etmoq. I don't want to cook your food. Men sizga ovqatingizni tayyorlab bermoqchi emasman. Tayyorlab berishni xohlamayman. I want to get a good job. Men yaxshi ishga ega bo'lishni xohlayman. I'm not going to work for you. Men sizga ishlashni xohlamayman. Sara's father is angry. Go to bed. He shouts at her. Sarani otasi jahli chiqib ketib, Saraga baqirib,
xonangga kirdi, aytibdi-da, go to bed degani, ya'ni bor uxladigan degan. Was bed degani shu yotoq. Sara goes to bed. She's lonely, she's unhappy. She says a prayer. Sara yotog'iga ketdi. U yolg'iz edi va men g'amgin edi. Ya'ni xursand emas edi. She says a prayer. U iltijo qilib duo o'qiyot edi. Please help me, please help me. Please help my father, please help us. Iltimos menga yordam ber, iltimos meni otamga yordam ber, iltimos bizga yordam ber. What am I going to do? Endi nima qilaman deyapti. I need a miracle, help me. Menga mo'jiza kerak, menga yordam ber, deb uxlabdi. Endi ertasi kuni ko'ramiz nima bo'lar ekan. It's Wednesday morning. Everybody is at the market. Bugun chorshanba tongi. Hamma bozorda. Everybody is laughing. Har kim kulyapti. Laughing degani kulish. Laugh degani o'z kulish. Something strange is happening. Nimagadir bir g'alati ish sodir bo'ladi. Mr. Fruit touches an apple. The apple goes bad. Mr. Fruit olmaga qo'lini teqsa, olmalar yomon bo'lib qolganmish. Then he picks up an orange. Keyin u pick up degani shu olmoq, mana ushlab turib olish pick up bo'ladi. Pick up this deydi misol uchun. Buni ol degan deganida. Touch degani u tegmoq. O'sha apelsinga tegsa, the orange goes bad too. Ya'ni apelsin ham yomon bo'lib qolgan ekan. Then he picks up some bananas, they go black. Ya'ni keyin u bir ikkita shu bananlarga tegsa, ular qoraga aylanib qolganmish. Bananlarni olsa, qoraga aylanib qolganmish. Everybody laughs. Mana qo'lda ko'rsatdi qoraga aylanib qolganini. Hamma kulib, Mr. Fruitga qaranglar, u mevaga qo'lini tekkizyapti, u meva yomon bo'lib qoldi deb kulib gapirishayotgan ekan. Mr. Fruit looks at his hands. What is happening? He says, "Please, sir, please help me." Mr. Fruit shunaqa qilib qo'liga qarabdi, nima bo'yapti deb hayron bo'libdi. Iltimos Sara, menga yordam ber. Sara touches an apple, she picks up an orange and some bananas. Sara olmaga tiyib, bir ikkita shu apelsin va bananlarni opti. Hooray, everybody says. It's a miracle. Sara touches the fruit and it's okay. We are going to buy our fruit from Sara. Hooray, Eduard. Hooray degani. Hooray degani bizda ham aytamiz-ku, hooray deb. Hamma aytardi. Bu qanaqa mo'jiza. Sara mevaligi tiyotdi, lekin hech narsa qilmayapti ularga. Hammasi joyida. Joyida. Biz Saradan mevalarni sotib olamiz deb deyshibdi. Shuna qilib, next year Mr. Fruit is Miss Fruit. Keyingi yili Mr. Fruit o'rniga Miss Fruit bo'pti. Ya'ni Mr. erkakchiligiga nisbatan ishlatiladi, Miss ayolligiga. Sara honest. She doesn't cheat. She always sells the correct weight. Sara halol, to'g'ri so'z, vijdonli. U odamlarga xil ishlatib, ularni firibgarlik bilan firibgarlik qilib pulni olmaydi. U doim to'g'ri vaznda, to'g'ri taroziga qo'yib narsalarni sotadi. She sells good fresh fruit. U yaxshi sof yangi mevalarni sotadi deyapti. She understands business. U biznesni tushunadi. Sara is making a lot of money. She has a good job now. Sara ko'p pul ishlab topyapti. Uni hozir yaxshi ishi mavjud. Unda hozir yaxshi ish mavjud. Sara hozir stays at home. She cleans the house. He cooks the food. He is very happy. That's life, he says. Sara otasi bo'lsa uyda qolyapti. U uyni tozalayapti. U ovqat pishiryapti. U juda ham baxtiyor. Va mana bu hayot. Hayot shunaqa deb yana o'sha gapini qaytarayotgan ekan otasi. Shunaqa do'stlar, bugungi darsimiz biroz cho'zilib ketgan bo'lishi mumkin. Ko'rayotganingizdek juda-juda oddiy, juda-juda oddiy, juda-juda sodda. O'zingizlar ham bemalol o'qib chiqsangizlar bo'ladi. Bu o'sha endi boshlaganlarga ingliz tilini juda bir yaxshi qo'llanma, ya'ni ishlatishlik uchun, praktika qilishlik uchun. Mayli do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi darsda ko'rishguncha.